Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz bilan mutaxassis, tizza bo'yicha mutaxassis Zaripova Shabon Sa'dullayevna, tibbiyot fanlari nomzodi. Tizza boylamlari bor, tizzani osteoxondrozi bor, tizzani osteoporozi bor, menisklar bor, ya'ni lateral, medial menisklari bor, epikondilitlar bor, gonoartrozlar bor. Tizzani o'zida million kasallik bor. Lekin buni dif diagnostika qilmasdan sizni meniskingizda o'zgarish bor yoki buningizda o'zgarish bor deb sizni to'g'ridan to'g'ri ma'lumot berib, sizni noto'g'ri davolab qo'yishlaridan ehtiyot bo'lishingiz kerak. Chunki sizni belingizda грыжа ngiz bo'lishi mumkin, belingizda biron bir kasallik bo'lishi mumkin, o'shani oqibatidan biron bir nervni siqilib qolishini oqibatidan tizzingiz og'riyotgan bo'lishi mumkin. Bu narsaga aniqlik kiritmasdan turib siz o'zingizni ko'r ko'rona davolanmang. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz, biz sizdan to'liq anamnez olib, shunga qarab turib sizga diagnostika qilamiz. Kerak bo'lsa, sizni kerakli mutaxassislarga yoki kerakli tekshiruvlardan o'tkazamiz. Salomat bo'ling.